Alaykum, assalomu alaykum. Ismingiz akkauntining ashaddiy muxlislari va chorva ishqibozlari va ko'cha ishqibozlari. Akalar, bugun Namangan viloyati Yangi Qo'rg'on Begobod mol bozorini обзор larni qilib berishga harakat qilamiz. Yoqqan bo'lsa, bittadan like va tugmachalarni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa, olingan, sotilgan ko'chalarni обзор larni qilib berishga harakat qilamiz, akalar. Bugun hafta sanamizning 11 aprel, haftaning shanba kuni, akalar. Qani, ketdik. Akalar, bu vastlari 1 metr plyuslari. Hali endi bu ko'cha ekan. Puli qancha ekan, aka, buni? Puli 18 kam bor. 18 million kam bor ekan, akalar. Qarang, qo'llarini bir qator, kalla boshlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Savdosi qancha bo'ldi? 14 ga bermayapmiz. 14 million savdosi bo'lyapti ekan, akalar, mana. Lekin bo'ladigan narsa ekan, akalar, mana. 14 million savdosi hozir bu yerda. Yaxshi, barakasini bersin, aka. Mana 90 dan 95 gacha bilasizlar. Puli qanchadan, aka, bularni? Manasi 13 million, anasi 14 million. 13 million kami bor, 14 million kami bor. Bu savdosi qancha bo'ldi bunisini? 12,5 million. 12,5 million savdosi bo'ldi bunisichi? 13,5. 13,5 savdosi bo'lyapti ekan, mana shu. Telefonga chiqazmadingi bo'ladi. Telefon raqamlarini qo'yib qo'ydik, siznikini o'taysa barigini. Ha. Telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz bumi? Ayting. 97lik. 97lik, 370. 75 76. 75 76 ga telefon qilaverasizlar, qo'yasizlar, yetishlarni besha berishaveradi, akalar. Mana. Bo'ladigan narsa, o'rta korpuslarni bir qator ko'rib qo'yasizlar. Akalar, o'rta korpuslari ham yaxshi bo'ladigan narsa ekan. Hujjatchi. Yaxshi, barakasini bersin bu. Mana. Bosh ko'chatchilardan, gibrid variantlaridan. Ko'p, buni puli qanchadan ekan bo'ladi? Qo'pol narsalarda. 13,5dan kami bor. Hop, 15 million kami bor. 15 million kam bor. Uni bo'ybaslar nechi chiqadi, aka? Mana biri 3 chiqadi. 1.3. Hop, 1.3. Bunisichi? Bunisi 98, 1 metr. Bunisi 95. Ha, 95 plyusdan, aka, ikkalasi, ha? 95 plyusdan. 1.3 chiqar ekan. Bunisichi? Ular. Narxi 13 milliondan kam bor bular. 13 milliondan kam bor to'rtalasi. To'rtalasi. To'rtalasi 1.3. 95 plyusdan chiqadi bo'ybaslar, akalar. Bir yarimdan Buyoq so'rashyapti to'rtalasi. Buyoq qo'llari istagan yo'q. Akalar, kalla boshlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Bo'ladigan narsalar ekan, akalar. Telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz, xudo xohlasa telefon qilaverasizlar. Internet orqali ham sotilaveradi. Dastlabki xizmatlarimiz bor, akalar. Bor, bor. Telefon qilaverasizlar. Lekin hammasini bir yerga tashlab qo'ydilar. Tashlab qo'yasizlar, yaxshi, akalar. Bo'ladigan hammasi terilgan ko'chalar ekan. Bunaqalarni terish oson emas lekin. Telefon raqamini ayting, aka. 99lik. 99li 023 023 0043. 0043 ga telefon qilaverasizlar, akalar. Mana shunaqa sifatli buqachalardan uyda ham bor, a? Bor, bor. Tagisi yo'q ekan, akalar. Telefon qilaverasizlar, akalar. Yaxshi, barakasini bersin, aka. Bag'da sifatlilarini terish, akalar. Burru metr plyuslaridan, akalar. Puli qancha ekan, aka? Buni, aka? Puli qancha ekan? Egasi yo'q, egasi yo'q, aka. Hozirda. Narx navosi 15 million savdosi bo'libdi. Mana gibridlaridan, akalar. Ulardan ko'chat. Qancha bo'lyapti savdosi buni? 11 1 qilyapti. 11 million 100 ming savdosi bo'lyapti ekan hozir paytda, akalar. Savdosi bo'lyapti ekan, mana. Xo'sh, bular yaxshi ko'chatchi. Oladigan ko'chatchi ekan. Boshlari ham chiroyli. Yaxshi, barakasini bersin. 1 metr plyuslarida, akalar. Yo'llari yaxshi ko'chatchilardan. Puli qanchadan, aka, aka bo'ladi? 15 dan kami bor. Bozor qancha beryapti? 16 26 26 jupoya savdosi beribdi. Akalar, oyoq qo'llari ham yaxshi narsalar. Barakasini bersin. Bu qanchadan ekan bu bularni pullari? 14 dan kam. Kichkinalari, ha? Kichkinalari 14 dan kam. Kami bor. Bo'ybaslar 95 plyusdan keladi, mana. Oyoq qo'llarini bir qator ko'rib qo'yasizlar. Har bittasi istagan tuyoq. Lekin buni urug'liqqa yaxshi ekan mana shu. Bunisi orqalarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. 14 milliondan kam bor deyishyapti. Yengil. Akalar. 4 milliondan kami bor degan ko'chalarimiz. Bu kattamiz qancha ekan? 1.5 plus. 18 million kami bor ekan. Yoslari 1 metr 1.5 plus akalar. Oyoq qo'llari ham hamma narsasi yaxshi akalar, ko'ribsizlar. Butun narsa. Bozor qancha qildi mana shu yerda? 16 million 700 ming savdosi bo'ldi. Mana shu uchalasi nechta savdosi bo'ldi? Bular 36 bo'ldi. 36 savdosi bo'libdi uchalasi akalar. Bozor beryapti. Ozmoz qo'shqonga beramiz deyishyapti. Telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar, bu vositalarni, yedishlarni alohida sumkalarni tashlab berishaveradi. Telefon raqamini ayting bu. Telefon raqami 94lik 94 lar 495 00 59. 495 00 59. Ya telefon qilaverasizlar, bu vositalarni, yedishlarni tashlab berishaveradi akalar. Yaxshi, barakasini bersin bu. Bu bolam bu. Mana akalar, bo'ladigan ko'chatcha. Qo'ybaslar 1 metr pluslaridan. Puli qancha ekan aka buni? 16 million kami bor. Savdosi qancha bo'ldi? 14 million 500 ming. 14 million 500 ming savdosi bo'lyapti ekan akalar mana. 14 million 500 ming savdosi bo'lyapti. Yaxshi. Telefon raqam qo'yib qo'yamizmi aka? Telefon raqam qo'ymaymiz, bozorda sotamiz deyishyapti akalar. Yaxshi. Avvalambor sotilib ketsin. Yaxshi. Bo'ladigan narsalardan. Qancha bo'pti o'sha? Bilmadim. Bilmay qoldim. Savdosi qancha bo'lyapti aka? 1.5 plyuslarida. Savdosi qancha bo'lyapti buni? Savdosi qancha bo'lyapti? 16.5 savdosi bo'lyapti ekan akalar. Mana. Plyuslari 1.5 plyus. Korpuslari ham butun narsa. Yaxshi, barakasini bersin. Bo'lamma. Mana parodalaridan akalar. Parodalilar. Har bittasi bo'ladigan ko'chatchilardan terib qo'yishchilik. Bunga tagi serob ekan, ko'chatchilar yosh o'yinlari yaxshi. Oyoq qo'llari ham istagan tuyoq. Mana simental deganlarga simentallardan bor ekan akalar. Mana kallaboshlarini bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Oyoq qo'llari ham baquvvat narsalar. 1 metrdan 1.15 gacha ekan bu vaslari. Narx qanchadan aka bo'ladi? Buni jupa simentallar. 25 dan kami bor. Buni kichkinachi? Mana 18 bu 18 kami bor. Gibrid uchtasi. Aha. Bunisichi? Mana ularni ash qizilgacha. Qizilg'acha 16dan kami. 16 dan kami bor. Qo'ybaslari Bo'ybasli 1.5 dan 1.7 gacha da. 1.5 dan 1.15 gacha chiqadi bo'ybaslari akalar. Alohida bo'ybaslarni tashlab berishaveradi. Telefon qismlarini ishlarini bitirib berishadi akalar. Mana shunaqa gibrid variantlardan kerak bo'lsa, o'rnida bittasi bor ekan. Qo'g'oniz Zotdor simental mana shusi. Akalar mana. Bo'ladigan simentallardan. Buni kettamizchi, ketamiz. Ayo buni sotildi. Bu qancha sotildi? 16 million 700 ga berdi. 16 million 700 mingga sotilibdi akalar mana. 1.15 chiqadi. Bo'ybaslari mana shu. Akalar. Yaxshi ko'chatcha ekan mana. Akalar kalla boshlarini bir ko'rsatib qo'yamiz mana. Lekin har bittasi bo'ladigan narsalar. Oyoq qo'llari stakan tuyoq har bittasini. Tapi tuyog'i yo'q akalar. Bo'lasa telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Mana bunaqa semental boqaman degan aka-ukalarga. Bo'lasa telefon raqamlarini hozir qo'yib qo'yamiz. Telefon raqamini aytib yuboring aka. 94 lar 971 971 0788. 0788 telefon qila olasizlar. Xudo xohlasa mana shu bo'ladi. Постоянный bor ekan, dastavkalari bor. Xudo xohlasa vodiy bo'ylab, vodiydan tashqarida kelishgan holda telefon qilaverasizlar akalar. Yedishtilariga bir hafta garantiyasi bor. Yoqsa Yaxshi. yoqmasa o'zimizga. Bo'ldi. Yedishlariga bir hafta garantiyasi bor ekan. Yaxshi aka, barakasini bersin bo'laman. Mana 1.15 bo'ybaslar chiqadigan. Qora tonlilarida akalar. Puli qancha ekan buni? Puli 20 million kami bor. 20 million kami bor. Bo'ybaslari 1.15 plus chiqadi akalar. 17 million 100 ming beryapman. 17 million 100 ming savdosi bo'lyapti ekan hozirgi paytda. Yaxshi. Zo'r bo'lyapti ekan lekin. Narx navosi ham yaxshi. Aytib qo'ygin, arzon bo'lmaydi. Shunaqa o'zi arzon bo'lmayapti bozorda. Sifatli narsa baribir bozorda ham pul, da, internetda ham pul. O'zi aslida. Yaxshi, barakasini bersin aka. Bo'yvaslari 1.10 plus chiqadi. Namosi 20 million kam bor ekan. Orqa korpuslari ham bo'ladigan yosh ko'chatcha ekan. Ko'ngil to'q qiling. Sal ekranimizni to'sib qo'ydi, orqa korpuslarni boshqatdan ko'rsatib o'tamiz. Bo'sh, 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 bo'sh. Bo'ladigan narsa ekan. 15 million 700 ming savdosi bo'lyapti. Qancha bo'ldi, ey? 17,5 savdosi bo'libdi akalar. Uzilib barakasi bo'libdi. Akalar, korpuslari ham narsa ekan, yaxshi. Barakasi bersin, Alloh. Puli qancha ekan bu shvedimizda? Puli 15 million 800 ming so'm savdosi bo'lyapti hozir bu yerda akalar. 15 million 800 yaxshi. Barakasi bersin. Akalar, yangi qo'rg'on Bekobod mol bozorini obzorlarini qilib berishga harakat qildi. Yoqqan bo'lsa bittadan like va vaskit tugmachilarni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa qo'ldan kelgancha obzorlarni qilib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar.